Assalomu alaykum, hurmatli Agrohouse mijozlari. Biz bugun Qobuljon akam issiqxonalariga tashrif buyurdik. Bu yerda Enzazardan firmasini Aveliyada salat bargi ekilgan. Aveliyada Batavia tipiga mansub salat bo'lib, tayyor bargli salat hisoblanadi. Bu tabiiy holda barra holda iste'mol qilinadigan salat turi hisoblanadi. Endi bu salat yetishtirish bo'yicha qachon bu urug' tashaldi, keyin qancha muddatda chiqdi, shu ma'lumotlarni Qobuljon aka o'zlaridan eshitamiz. Qobuljon aka, endi bu salat bargimizni urug'i qachon tashaldi? Salatni urug'lari 10-iyulda KZT'ga tashalgan. Keyin bu yoqqa shu 15-avgustda ekilgan. 15-avgustda ekildi. Demak, 30-40 kunlik ko'chat tayyor holda yerga o'tkazildi. Shunaqa, shunaqa. Keyin mana o'sha hozir bugun 20-sentabr bo'lsa, 35 kunlik holati. 35 kunlik holati. Demak, hozir hisoblaganimizda urug' yerga tashaldi. Shu bilan hisoblaganda 70 kunda hozir shu holatga keldi. Urug' tashashdan boshlab 70 kunda shu holatga kelgan hozir. 70 shu holatga keldi. Endi bu salat haqida buni afzalliklari to'g'risida, masalan, oldingi yetishtirgan salat duragaylaringiz bilasiz o'zingiz. Ulardan qanaqa farqlari bor, qanaqa ustun afzal tomonlari bor, qanaqa kamchiliklar bor, shular haqida aytib bera olasizmi? Xo'p, buni menga eng yoqqan taraflaridan biri, biz ham ochiq dalada yetishtirganmizda bunaqa mahallada. Salatlarimiz ochiqda havo yaxshi aylanib, shu salqin bo'ladi. Go'shtli bo'lardi-da. Parnigimizga ham aynan mana shu parnigimizni eksak, misol uchun tashqaridagi ochiq daladagi 500 gram vest bersa, bu parnigimizni 250 gram teng baravar kam vest beradi. Ya'ni parnigimiz issiqligi, dimligi hisobiga. Bizani aynan bizani parnigimizni havo aylanishmasa sal kamroq, shuning uchun kichkina bo'lib qolardi. Buni ekkanimizda mana hozir unaqa holat kuzatilgani yo'q. Ya'ni vesi katta bo'ldi, ham go'shtli bo'ldi. Parniga ekkanimizda nozik bo'lib qolardi. Barglari qanaqadir nozik bo'lib, bandani nozik bo'lardi. Bunda uning holati kuzatilmadi deb. Keyin ham tez o'sar ekan. Boshqa firmalarni, misol uchun o'zimizning mahalliy urug'dan yetishtirsak salatni, u bir oyda pishadi, tez 10 kunda tez gullab, tez tugab ketadi. Chet elda gibrid urug'larni eksak, u uzoq muddatda pishadi. Misol uchun ba'zi bir salatlar 2 oyda yetiladi. Bu sochi hozir 35 kunda уже yetildi. Mana ko'chatli holatdan. Ko'chatli holatdan boshlab 35 kunda yetildi. Ko'chat boy yetganlarim ko'chatli holatda 60 kun bo'lsa, bu ko'chatli holatda 35 kunda shunaqa yetildi. Tez o'sar ekan. Keyin ham ichki bozori talabiga mos. Demak, boy gapingiz bo'ldimi? Bu yerda 60 kun boyiga shu paytgacha ekib kelgan gibridlaringiz, demak, ko'chatli paytdan boshlab 60 kunda yetilsa, bu 35 kunda o'z natijasini ko'rsatib, yaxshi natija olsa bo'ladi. Shunaqa, bu 35 kunda katta vesga kirdi. Agar buni hozir ochiq dalaga ekkanmizda, bu yana ham ko'proq ves berib, yana shirokiroq bo'ladi. Ochiq dalada endi ko'proq havo yaxshi aylanadi. Keyin masalan, yerda suv ichish boshqacha bo'ladi, me'yori keyin ildiz o'sishi boshqacha, o'shaning hisobiga boshqacha nima ko'rsatsa bo'ladi. Endi teplisa issiqxona sharoitida ham hozir bu natijaga erishganingiz juda chiroyli bo'libdi, san'atli. Endi masalan, o'zi bu salat turkumlarida masalan bargini yaltiroqligi yoki bo'lmasa bargini shakli tuzilishi, masalan, bizani o'zimizni ichki bozorga yoki eksportga qanaqa ta'sir o'tkazadi, masalan, o'zi qanaqa bo'lishi kerak bizani bozor uchun bu? Bizani bozorga mana hozir bittasini yig'ib ko'rsatamiz. Bizani bozorda, ichki bozorda asosan bog'lab sotiladi. Bog'lab sotganda ko'rgan bo'lsangiz, mana hozir ko'rsataman. Bog'larni, baylarni bundoq qo'yib, bir-biriga ana qilib, mana bittikda bay olaylik. Yana bitta bering. Mana misol uchun ichki bozorda ko'rilgan bo'lsa, mana shunaqa qilib,
chetellarda boshqacha kilolik sotsa, bizda ichki bozorda mashinaga sotadi mana. Ya'ni ko'rinayotgan bo'lsa, bog'lanib qoladi. Mana shuni shundoq qiladi-da, mashinani ip bog'lab sotaveradi. Mana shuni ichki bozorda shu asosan mana shunaqa tipi sotiladi bizda. Ya'ni bizani nimaga mana shunaqa bog'lash nimasiga to'g'ri kelar ekan. Tashqarida ham chetelga ham o'zi bizdan mana shunaqa tipi salatda yaxshi bo'ladi. Chetelga ham eksportga ham nimasiga ham yaxshi. Keyin ham buni qulaylik tarafi bizani o'zimizni mahalliy urug'lar, misol uchun asosan bizda shu nima Zangiota, Yangiyo'lda ekilgan shu mahalliy urug'lardan buni afzalligi buni vesti ko'p berishi. Ya'ni ular yozgi kunlari, issiq kunlari 150 gram, 200 gram bu vesti bersa, bu 400-500 gram vesti beradi. Salqin kunlarda bu 700 gramgacha anaqa ketadi. Ya'ni buni nega bemalol bunaqa deyapman? Hozirgi shu holatda shunaqa katta mana shu hozir qo'lingizdagi 400 gramlar atrofida bor. 400 gram. Bu yana hali darcha o'sadi 35 kun bo'lsa. Yana bu kamida 30 kun turib beradi. Shu taraflari ham bor, plus taraflari. Gullab ketmasdan. Ha, gullab ketmasdan bu yana ves olaveradi, yana semiraveradi, semiraveradi, semiraveradi. Mahalliy urug'lar minus tarafi shu holatga keladi, mana shu holatda dajmunga ham kelmaydi. Sirasi ketdi uje, strelka beraveradi, bo'ldi. Tez sotib olsang sotib ol, yo'masam musor bo'ladi. Bunda qulaylik tarafi mana shu holatga keldim, uje sekin sotishni boshlaysiz. Misol uchun 30 kun davomida sotaverasiz. Tushunarli. Ungacha ves olib semirib yotaveradi bu nimalar. Endi hozir bu salat haqida shu tushundik. Endi masalan kasalliklarga chidamli borasida o'zi bu Batavia Aveleda Batavia Turkmenot Aveleda salatimizni ildiz kasalliklarga chidamli. Ildiz kasalliklarga chidamli. Keyin masalan har xil kuzgi sharoitda yoki issiq sharoitda shu gullab ketmasligiga, keyin kuz sharoitida masalan o'shuning kasalliklar bo'lishi mumkin. O'shaniga ancha chidamli deb o'zi emlangan. Ichida. Endi sizdagi masalan yetishtirishda qanaqadir o'sha tomoqda kamchilik bo'lmadimi? Xo'p, biz bunga unaqa ko'p dori ham berganimiz yo'q. Mana shu sepil ekilgan joyiga ortiqcha hech qanaqa dori berilgani yo'q. Bir marta ozginadan, misol uchun bir chelak dorini, misol uchun mana 10 litrli chelak dorini 2 sotka maydonga qilib arig'dan karbam etdi. Sep chiqildi bir marta. Keyin bir marta ustidan 58 dori bilan shu shiraga nimalariga hasharotlarga ishladik. Bo'ldi, boshqa ortiqcha anaqa qilganimiz yo'q. Demak, xulosa qilib aytadigan bo'lsak, Enzazadan Aveleda salat bargimizni xudo xolasa O'zbekiston sharoitida, hozir Toshkent sharoitida juda qulay tushdi. Bu yaxshi o'sishlari qulay. Hasharotlarga chidamli, ildiz chirishlariga chidamli. Masalan tez 35 kunda deyarli pishib yetildi. 35 kunda bozorga olib chiqib sotishga bemalol yaroqli. Qobiljon aka mana o'zlari shu Toshkentda yetuk salat yetishtirib sotuvchi dehqonlarimizdan hisoblanadilar. Mana o'zlari tavsiya qiladilar menga. Qobiljon tavsiya qilasiz. Tavsiya qilamiz. Mana mashaqa yetilib turibdi, yaxshi. Ya'ni ba'zi bir gibrid navlarni olib kelishadi, ekiladi, zo'r bo'ladi, katta bo'ladi, no bizdan ichki bozor xohlamaydi. Ya'ni nima demoqchimanki, shu mana shu hozir aytganimdagi barga bizda bargiga listiga yana qilishadi. Ko'pchilikniki juda ham jimjimador bo'lib ketadi. Ba'zilariniki bargingichka, ba'zilariniki yoki aysbergga o'xshab ketadi. Bunda shu lista bo'yi anaqasi bor ekan. Bu ham hozir mana shu nimasi bo'lsa, sal yana bir misol uchun 30 kunlardan keyin o'rtasi batta bo'lgani uchun oppoqroq bo'lib, kak aysbergga anaqasiga o'xshabroq bo'ladi. Biologik holati yaqinlashganda, endi hozir nima holati yaxshi. Mana shu holatda ichki bozorga ham yaxshida. Ya'ni bilmoqchimanki, bizani bozor ham xushlaydigan yaxshi na, ham o'sishlari ham keyin ham biz ham unaqa joy katta mehr berganmiz. Aytganimdek, faqat o'tini o'tab qo'yildi, bir marta dori, bir marta azgina chopiq. Unaqa ko'p dori ham berilgani yo'q. Ortiqcha anaqa yerga ham katta ishlov bermagan. Shu holatda, shu nimada mana shu holatga keldi. Orasini lekin shunga yarasha keng-keng qilib ekkanmiz. Mana misol uchun 50 talik arqi bir qator qilib 30 sm'dan qatorlanmasi, shu misol uchun oralig'i 30 sm'dan qilib ekkanmiz. Bitta nimasini, ko'chatdan ko'chat orasini. Mana boshqa bu yoqdagi boshqa navlarniki ham bor. Mana ko'rib turgan bo'lsanglar, ikkalovi bitta naqada ekilgan. Boshqa bitta nimada ekilgan? Boshqa duraga otini aytmayman. Mana shunaqa holatda atak bu ham yomon emas. Lekin hozir bu bundan ham yaxshi. Bu
Bu ham katta, misol uchun 900 gram geçen bo'ladi bu saratam. Hazır bu, bu sefer mana sal steril kelyapti negadir. Bunda unaqa narsa yo'q hozir. Lekin bu ham katta bo'ladigan nav. Demoqchimanki, bu katta bo'lgani bilan o'sha aytganimdek boyigindek ichki bozor uncha xushlanmaydi. Bu katta bo'lsa ham mana misol uchun anaqa bizning bozorga to'g'ri keladi. Listlari mana katta-katta mana anaqa ko'rsatsangiz mana misol uchun mana katta-katta mana shunaqa listlar restoranda ishlatsa mana shunaqa ishlatadi-da mana. Demak, ko'rinishi ham yaltiroq, listi ham barg yaprog'i qalin, juda bir standart holatda bozor xushlaydigan salat bargi. Hissa qilib aytganda, hurmatli Agrohaus mijozlari shu Avelede Enzazadan firmasining Avelede salat bargi ekish uchun tavsiya qilinadi. Bemalol Agrohaus do'konlaridan urug'larni xarid qilishingiz mumkin. Xudo xolasa O'zbekiston bozori uchun yangi serhosil, tez pishar salat bark duragay. E'tiboringiz uchun rahmat.